Do'stlar, kuniga uydan chiqmasdan 2000-3000 rubl topishni istaysizmi? Unda kommentariyadagi silk orqali FUT65 promo kodini yozib ro'yxatdan o'ting va hozirning o'zida 5000 rublgacha bonusga ega bo'ling. Keyin esa bemalol pul ishlashni boshlang. Agar bizning aytganimizga tushunmagan bo'lsangiz, menga Telegramdan yozing. Hammasini o'zim tushuntirib beraman. Qani unda biz video rolikni boshladik. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, sizlar bilan futbol olami kanali. Agar sizga tezkor futbol yangiliklari kerak bo'lsa, albatta bizning kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Har bir chiqarayotgan video roliklarimiz albatta layklar bilan qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Unda biz video rolikni boshladik. Manchester City Valensiya yarim himoyachisi Ferran Torres bilan shartnoma imzolamoqchi. Ko'rshapalaklar shaharliklarga futbolchisining narxini ma'lum qildi. Britaniya matbuotining xabariga ko'ra, Valensiya Torres transferdan 40 million funt ishlab olmoqchi. Avvalroq City futbolchi bilan shaxsiy shartnoma borasida kelishib olganligi haqida xabar berib o'tgan edik. Juventus hujumchisi Krishtianu Ronaldo Italiya chempionatining 37-chi turi doirasida bo'lib o'tadigan Kaliariga qarshi o'yinni o'tkazib yuborishi mumkin. Bu haqda La Gazzetta dello Sport xabar tarqatdi. Juventus muddatidan avval Italiya chempionligini qo'lga kiritdi. Shu bois turinliklar murabbiylar shtabi Lyonga qarshi bo'ladigan Chempionlar Ligasi bahsi oldidan ehtiyot yuzasidan 35 yoshli futbolchiga dam berishi mumkin. Eslatamiz, Bianconeri dastlabki o'yinda 0-1 hisobida imkoniyatni boy bergan edi. Kaliari Juventus uchrashuvi 29 yil kuni bo'lib o'tadi. Esda tutamiz, Ronaldo Yevropa chempionlarining eng yaxshi to'plariga beriladigan oltin butsa sovrini uchun kurashdi. Lazio hujumchisi Chiro Immobile va Bavariya forvardi Robert Lewandowski'dan 3 to'pga ortda qolmoqda. Keksa Signora so'nggi turni 1 avgust kuni Roma'ga qarshi o'tkazadi. Chelsea hujumchisi Villa'ning agenti Kia Jarabchan mijoziga kelib tushayotgan takliflar haqida gapirdi. Bizda yaxshi takliflar bor edi, shu qatorda Malasadan bitta jamoa ular Villa'ni jamoaga 1 yil kuni kelib qo'shilishini taklif qilishdi. Ammo Villa mavsumni Chelsea bilan tugatib, keyin kelajagi to'g'risida qaror qabul qilishni xohladi. Hozir unga Premier Liga klublaridan 2 aniq taklif bor. Malasadan yana 1 klub va boshqa Yevropa chempionatlaridan yana 2 taklif. Chelsea uchun mavsumning so'nggi o'yinini o'tkazgandan so'ng u talab bo'yicha qaror qabul qiladi deb aytib o'tdi futbolchining agenti. Eslatib o'tamiz, 2019-2020 yilgi mavsumda Villian Chelsea safida 47 o'yinda maydonga tushib, 11 gol va 9 gollik uzatma amalga oshirdi. Sassuolo yarim himoyachisi Jeremy Boga Napoliga o'tishi mumkin. Napoli klubi yaqin orada futbolchini transfer qilish bo'yicha taklif bilan chiqishga tayyor. Sassuolo futbolchisini 25 million euroga baholamoqda. Ta'kidlanishicha, Bayer va Everton jamoalar ham Boganing xizmatlariga qiziqish bildirmoqda. Eslatib o'tamiz, futbolchi ushbu mavsum A seriyada 34 o'yinda qatnashib, 11 gol urdi va 4 golli uzatma amalga oshirdi. Real hujumchisi Mariano Diaz koronavirusga chalindi deya xabar tarqatdi madridliklar rasmiy sayti. Dominikalik futbolchi topshirgan test musbat natija berdi, shuning uchun u hozirda uyda o'tiribdi va klub mashg'ulotlarida ishtirok etmayapti. Mariano o'zini yaxshi his qilmoqda. U bilan muloqotda bo'lganlar ham karantinga olinadimi yoki yo'qmi, bu haqda ma'lumot berilmagan. O'tgan haftada Ispaniyada, jumladan Madridda COVID-19 ning yangi to'lqini yuzaga keldi. Eslatib o'tamiz, Real 7 avgust kuni Yevropa Chempionlar Ligasi nimchorak final bosqichi doirasida Manchester Cityga qarshi javob uchrashuvini o'tkazadi. Barselona yarim himoyachisi Filippo Coutinhoning agenti Kia Jarabchan futbolchining kelajagi borasida o'z fikrini bildirib o'tdi. Filippo Angliya qaytishini istaydi. Bu hech kimga sir emas, lekin masala hamon ochiq turibdi, lekin o'yinchiga sezilarli qiziqishlar mavjud deydi Jarabchan. Coutinho 2019-2020 yilgi mavsumni ijara asosida Bavariyada o'tkazmoqda. Mexikalik futbolchining ijara muddatini Yevropa Chempionlar Ligasi yakuniga qadar uzaytirishgan, ammo jamoaning transfer huquqini Barselonadan sotib olmoqchi emas. Londonning Arsenal klubi himoyachisi Hector Bellerin'ga Asiyaning bir qator klublari qiziqish bildirmoqda. Hozirda Hector bor e'tiborini Arsenalda o'ynashga qaratgan. Asiyaning bir qator klublardan qiziqishlar bor, lekin ularning nomlarini hozircha aytmayman. Hector Arsenalning Vissel sardori, shuningdek uning klubdan uzoq yillik shartnomasi bor. Shuning uchun uning jamoadan ketishi haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Eslatib o'tamiz, ispaniyalik futbolchiga La Liga klublaridan ham takliflar bor. Bellerin joriy mavsum APLda 15 ta uchrashuvda maydonga tushdi va 1 gol kiritdi. Kataloniyaning Barselona klubi Yevropa Chempionlar Ligasi yakuniga yetganidan so'ng o'z yarim himoyachisi Ivan Rakitichni sotib yuboradi deya xabar tarqatmoqda Mundo Deportivo. Xorvatiyalik futbolchining narxi 10 million euro atrofida baholanmoqda. Tajribali yarim himoyachi joriy mavsum 41 ta uchrashuvda maydonga tushdi.
Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.